Barchangizga assalomu alaykum. Kamera mikrofonlar qarshisida Nodir Jumayev. Aziz do'stlar, bugungi video roligimiz ikkita mavzu bo'yicha bo'ladi. Ya'ni birinchisi Nodira Qodirova, ikkinchisi Turkiyada bo'layotgan ogohlantirish, ya'ni Turkiyada bo'layotgan ishlardan birini ogohlantirish. Ogohlantirishimiz haqida sizlarga qisqagina aytib o'tadigan bo'lsam, bugungi kunda ya'ni dokumenti yo'q insonlarni, ya'ni begona insonlarni uyma-uy, daje uyma-uy uylardan ushlab ketyapti. Hozir o'sha narsani sizlarga videosini qo'yib beraman, video so'ngida. Avvalambor Nodira Qodirova haqidagi ma'lumotlarni sizga yetkazaman. Ya'ni bu Nodira Qodirova haqida video chiqarsam, insonlar, ba'zi insonlar bo'ldi qil, Nodira Qodirovani tinch qo'y, bu yopildi, bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi, baribir haqiqat oshkor bo'lmaydi, tuda-suda degan gaplarni gapiryapti. Va mana shunday insonlarga meni bir gapim bor. Siz mana shunaqa deyotganingiz uchun ham, mana shunday qoldirayotganingiz uchun ham mana shunaqangi ishlar ko'pincha qolib ketadi. Haqiqatan ham mana shunday ishlar qolib ketadi. Men video chiqarmasam, boshqasi video chiqarmasa, aynan mana shu ishlar sizlar xabardor bo'lib turmasalaringiz, sizlarni esingizga tushmasa, mana shu narsalar haqiqatan ham qolib ketadi. Agar sizlarni bosayotgan like-laringizdan hamda yozayotgan kommentariyalaringizdan bilyapman, bu narsa sizlarga kerak va qiziqayapsizlar, bu ishni oxiri nima bilan yakunlanishini xohlayapsizlar. O'shaning uchun sizlarga qanaqangi yangilik bo'layotgan bo'lsa, ushbu yangiliklarni sizlarga taqdim etishga harakat qilyapman. Albatta meni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman azizlar. Kelinglar avvalambor Nodira Qodirova haqidagi videoni tomosha qiling. Aytgancha do'stlar, videoga bittagina like bosib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Marhamat, videoni tomosha qiling. Va shu damda sizlarga arzon hamda ishonchli aviabiletlarni tavsiya etib qolaman. Quyidagi nomerlarga qo'ng'iroq qilsangiz, sizlarga tezkor hamda ishonchli yordamlarini ko'rsatishadi. Qo'limizda hujjat bor. Qodirovaning o'limi ortidagi sirlar ochilyapti. Xabaringiz bor, joriy yilning 23-sentyabr kuni O'zbekistonlik 23 yashar Nodira Qodirova Turkiya Adolat va taraqqiyot partiyasi deputati Shirin Unalning uyida halok bo'lgan edi. Qalampir.uz'ning qo'liga Nodira Qodirovaning vafoti bilan bog'liq eksklyuziv ma'lumotlar kelib tushdi. Deputat Shirin Unal o'z bayonotida o'limidan bir necha oy avval Nodira Qodirovada ruhiy o'zgarishlar kuzatganini, shu bois uyga boshqa o'zbek xizmatchi olgan haqida gapirgan edi. Qalampir.uz'ga ma'lum bo'lishicha, Nodira Qodirova vafot etgan xonadonda ishlagan ikkinchi xizmatchi 1995 yilning 20 martda tavallud topgan o'zbekistonlik Hilola Mahmudjon qizi O'narbayeva bo'lgan. Ma'lumki, Nodira Qodirova vafot etgan kechada politsiya qoidaga ko'ra uyga kelib, xonadon egalari va uydagi xizmatkorlarni so'roqqa tutgan. Bular orasida Hilola O'narbayeva ham bo'lgan. U bilan suhbat jarayonida politsiya Hilolaning Turkiyada bo'lib turish uchun belgilangan vizasiz rejim muddati tugaganini payqamagan. Ommaviy axborot vositalarining qayd etishicha, payqagan bo'lsa ham Shirin Unalning bosimi ostida bu qoidabuzarlik ekani va qonun peshvosi Shirin Unalning uyida huquqbuzarlikka yo'l qo'yilganiga ko'z yumilgan. Holbuki vafot etgan 23 yashar Nodira Qodirovaning ham mamlakatda vizasiz bo'lib turish muddati tugaganiga ancha bo'lgan. Biroq uning o'limiga oid hujjatlar hech bir tergov materiallarida Qodirova va O'narbayevaning vizasi Turkiyada bo'lib turgani qayd etilmagan. Qolaversa, ikkisining ham ishlash huquqini beruvchi hujjati yoki yashash huquqini beruvchi hujjati bo'lmagan. Bu hech shubhasiz qonun buzilish bo'lib, bunda ishchi ham, uni uyida ishlatgan uy egasi ham 18 000 turk lirasi yoki 3128 AQSh dollari jarima to'lash kerak. Shunda ham jarima bilan ish yopdi bo'lmaydi. Aksincha, hujjatsiz ishlaganlar mamlakatdan chiqarib yuboriladi. Hilola O'narbayevaga kelganda bu qonunlar ishlamagani ko'rinadi. Biroq Qodirova vafot etib, yarim tunda politsiyachining surishtiruvlari tugagach, 24-sentyabr kuni Hilola O'narbayeva bilan bog'liq shubhali hodisa ro'y beradi. Gap shundaki, shu kuni Anqara ko'chalarida ketayotgan Hilola O'narbayeva shubhali xatti-harakatlari sababli politsiya xodimlari tomonidan to'xtatiladi. Avvaliga tintuv o'tkaziladi, so'ng pasport olinadi. Kompyuter orqali unga oid ma'lumotlar tekshirilganda, mamlakatda vizasi bo'lib turish muddati ancha oldin o'tib ketgani, noqonuniy ravishda yashab kelayotgani aniqlanadi. Hujjatlar rasmiylashtiriladi. Oradan 3 kun o'tib, Hilola O'narbayeva nomiga mamlakatni tark etish da'vat qarori chiqadi. Unda esa tark etish muddati 16 kun ekani ma'lum qilinadi. Bu holatda na O'narbayevaga va na uni noqonuniy ravishda uyda saqlagan deputat Shirin Unalga jarima tayinlanadi. Oradan 16 kun o'tgandan keyin ham Hilola O'narbayeva mamlakatni tark etmaydi. Aksincha, u deputat Shirin Unalning uyida yashashni davom ettiradi. Bu orada esa uni noqonuniy ravishda yashashiga va ishlashiga ruxsat bergani uchun Shirin Unalga nisbatan hujjatlar rasmiylashtirilganmi? Yo'q, bunisi noma'lum. Shunisi aniqki, Turkiyadagi qonunlarga ko'ra parlament a'zosi deputatlik muddati davomida daxlsiz. Yana shuni ham alohida qayd etish kerakki, Hilola O'narbayevaga berilgan mamlakatni tark etish da'vat qarorida uning qaysi moddaga asosan deport qilingani ko'rsatilmagan. Turkiyadagi
qonunlarda esa bu juda muhim. Bo'yicha deportlar turlicha. Qaysi qonun buzilganligiga qarab qoidabuzar yo jarima bilan qutiladi, yo 1 yil, yo 3-4-5, boring ani 7 yilgacha Turkiyaga kirish huquqidan mahrum etiladi. Hilola Unarbayevaga berilgan qarorda esa moddalar keltirilmagan. Hujjatlashtirishning shubha ostida ekani, Hilola Unarbayevaning vizasi yashab kelayotganini, uy egasiga jinoyat holati sabab kelgan politsiya emas, balki ko'chadagi mirshablarning payqashi. Deport qarori chiqarilgandan 16 kun o'tib ham u hamon deputatning uyida yashab kelayotgani. Shirin Unal istasa Hilolani mamlakatdan quvib chiqaradi, istasa olib qoladi, qabildagi gaplarni keltirib chiqaradi. Eslatib o'tamiz, ayni vaqtda Nodira Qodirovaning vafoti yuzasidan tergov ishlari davom etmoqda. Xonadon egasi Shirin Unal Nodira Qodirova o'z joniga qasd qilganini ta'kidlamoqda. Qodirovaning akasi esa singlisi jinoyat qurboni bo'lganini, unga ikki joydan o'q uzilganini, qolaversa do'pposlanganini aytmoqda. Dafn marosimida avval singlimni yuvintirdilar. O'sha vaqtda ko'rganlarimga ishongim kelmaydi. Menga faqat o'z joniga qasd qildi. Tanasida bir dona o'q izi bor deyishgandi. Ammo ular ikkita. Chap ko'kragining ustida bir o'q izi bor. Bel qismining orqasida buyrak sohasida ham o'q uzilgan. Umumiy hisobda 2 marta o'q uzilgan. O'q otilgan qismlarni esa tikishgan. Temir yoki to'pponchaning orqa tarafi bilan urishganmi bilmadim, ammo singlimning bo'yin sohasi ensa qismida ham zarba izi bor edi. Singlimning chap ko'zi, qolaversa tanasining boshqa qismlari ham ko'kargandi. Ya'ni singlimni vahshiylarcha do'pposlashgan. Singlimning jasadini ko'rgan ayollarning aytishicha, uning tanasi bo'g'zidan to pastgacha vahshiylarcha yirtilgan. Barcha ichki a'zolari olib tashlangan. Singlimning ichi bo'mbo'sh edi, deydi Nodira Qodirovaning akasi Muhammadali Qodirov. Turkiya ichki ishlar vaziri Sulaymon Soylu esa bu holat na Adolat va taraqqiyot partiyasi va na deputat Shirin Unalning bosimi ostida o'tkazilmasligini, ishni shaxsiy nazoratga olishni aytgan edi. Aziz do'stlar, mana videomizdagi ma'lumotni eshitdingiz. Sizda qandaydir fikr bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldirishlaringizni so'rab qolaman. Va hozir ikkinchi mavzu bo'yicha sizlar bilan gaplashadigan bo'lsak, bu narsa haqidagi o'sha yabanchilarni ushlab ketayotgan polislarni videosini hozir sizlarga qo'yib beraman. Ya'ni uy-muy qanaqa qilib ushlab ketayotganlarni hammasini qo'yib beraman. O'zi bir 4 minutlik, 5 minutlik video. Ehtiyot bo'lasizlar deb qolaman sizlarga. Ya'ni ko'pchilik bitta uyga turadigan insonlarga ayniqsa tegishli, uyni ichiga ishlayotgan insonlar uchun uncha, uy ishiga ishlayotgan insonlar uchun uncha tegishli emas desam ham bo'laveradi. Ya'ni bu polislar qanday ushlab ketyapti? Ya'ni qayerdan topishyapti, qayerdan bilishyapti? Bu albatta qo'shningizdan tushayotgan jalba birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda men o'ylayman, moliyachilar orqali o'sha polislar borib kimlik so'rab, ya'ni yabancı bo'lsa, ya'ni begona insonlarni dokumenti bo'lmasa shundan ushlab ketyapti. Bu moliya qayerdan bilyapti deydigan bo'lsak, meni o'zimni shaxsiy fikrim, ya'ni o'ylashim bo'yicha mana bu yashayotgan kvartira pulini qaysidir miqdorda pul davlatga pul to'lab turish kerak. O'sha pul to'lanmay qolib ketadigan bo'lsa, ya'ni ular surishtiruv ishlari bo'yicha uylarni tekshirib chiqishadi. Shundan keyin menimcha qo'lga tushib qolishyapti deb o'ylayman. O'zlaringiz ehtiyot bo'lasizlar. Marhamat, videoni tomosha qiling do'stlar.
Mana aziz do'stlar, videoni tomosha qildingiz, ko'rib turganlaringizdek, hammani uydan bitta-bitta ushlab ketyapti, lekin ana bitta akaga hayron qoldim, to'g'risimi, anaqa qilib xayrlashib ketyapti. O'zbekiston jahon chempionati bo'lgan va u kishini kameraga olishyapti, anaqa qilishyapti, o'sha joyga juda ham hayron qoldim to'g'risi. Ha mayli, nima bo'lsa ham boshga tushganini ko'z ko'radi, bosh omon bo'lsa dup topiladi dedi-ku. Mayli, musofirda yurgan yurtdoshlarimizni barchasini Alloh o'z panohida asrasin. Alloh ham hammasini omadini bersin, kasb-koriga baraka bersin, sog'ligini bersin. Glavnisi zix bo'lmasdan ota-onasini, ballarini, oilasi, davrasiga tinch, eson, omon pullarni sharaq-sharaq ishlab dollarlarni O'zbekistonga borishini so'rab qolaman. Sizlar bilan mana shu yerda yakunlayman. Sizlarga sog'lik va boylik tilab bugungi videoni yopaman. Hozir kanalimga mehmon bo'lsangiz albatta obuna bo'ling. Video uchun bittagina like'ingizni ayamaysizlar degan umiddaman.